Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan yana Abduhalim. Bro. Hasanboy Do'smatov ko'pchilikning savoliga javob berdi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Ko'pchilik mendan so'rayapti, balki uchinchisini ham olarsan degan nimalar bo'lyapti. Endi avvalo Alloh birinchi kuchimizga qaraymiz. Albatta, o'zi aytgandek 31 yosh kichkina yosh emas. Ikkimizda vazn tashlashlar ham bor. Sog'liq ham kerak. Bunda sog'lig'ingiz bilan og'zingizni o'sha yo'qotasiz. Endi hozir og'zingizga tiklaymiz. Balki 3-chi Olimpiadaga ham balki harakat qilishimiz ehtimoli bor. Bir paytlar bir intervyuda va'da bergan edingiz, shu Olimpiadadan keyin professional boks уже kamarini olib kelaman degan edingiz. Endi albatta professionalga ham men уже pretendent bo'lganman. Faqat bu 47600 vazn, 48 kg vazn desa ham bo'ladi. Endi bunga vaznda ozgina qiyinchilik bo'ladi, chunki bunga lekin bir marta qilasiz-ku professional boks. Bir marta qilasiz, lekin bir marta qilish ham endi 47600 da. Masalan, hozir 51 ga tashayapmiz. Balki boshqa vaznda so'rarimiz bo'lishi mumkin-da. Boshqa vaznda ham undan oldingi vazn 49 kg vazn bor. Undan keyingisi 5800 bor-da. Raqiblar kuchli, lekin o'zimni salohiyatim, o'zimni tajribam ularga yetadi deb o'ylayman. И nomdor bokschilar ekovlarda, lekin 47600 da masalan o'zim ismimni ayta olmayman-da. И gonorar ham ozroq bo'lishi ehtimoli bor. Shuning uchun vazn tashlab riskovat qilgandan ko'ra katta vaznda nima desa kuchimiz yetgandan keyin shunda urushganimiz ham yaxshi deb o'ylayman. Shuning uchun bilmayman, endi hali hozircha plan yo'q demak. Plan yo'q. Eng katta hozir muhokama bo'layotgan narsa sizni jangingizdan keyin to'liq aka o'sha raisiga tushib qoldinglar, xursand bo'lganlaridan shu holat haqida gapirib bersiz o'sha payt yonlaridan. Albatta, men oldida emas edim, menda награждение payti bo'lgan. Endi albatta murabbiylarimiz biz uchun juda ham jon qayg'ur qiladi. Lekin eng qiyin janglardan biri edi-da, chunki fransiyalik Bilal Binnova bilandi, juda ham qiyin jang edi. Hakamlar balki unga ham yon bosib olishi bo'lgan ehtimoli bor edi-da. Shundan ham hayajondan bo'ldi deb o'ylayman. Allohga shukr, Alloh kuchi bilan Alloh umri bor ekan safimizda. Shu uzoq umr tilaymiz. Duosi keyingi Olimpiadalarda ham oldinda turib ko'proq motivatsiya beradi, o'zlar bilasizlar, to'lqin agani motivatsiya berishini tilab qolaman. Ko'pchilik menga nimaga reklama olmaysan deydi. Nimaga deydi? Va misol uchun men reklama qilish uchun bir kun vaqtim ketadi. Boraman. U degani bir kun trenirovkadan qoldim deganida. Endi pul ishlab oldingiz, lekin mana Allohga shukr boshqa taraflar bilan Allohim beryapti. Masalan, biz aytdim, bir narsadan ketish erishish uchun bir narsadan ketish kerak. Allohga shukr endi sportchiga davlatimiz tarafidan yetayotgan pul berayotgan yetib oshadi-da. Bizning oyliklarimiz baland, Allohga shukr. Endi nima desa bo'ladi, boriga shukr qilib yashaymiz baribir, mana Alloh berdi mana mana ming barobar qilib, balki yaxshi reklama qilib yoki boshqa qilib vaqtimni boshqa narsaga sarflaganimda balki bo'lmashi mumkinda bu rezultat. Endi baribir sizga qachon reklama keladi, rezultat qilganingizdan keyin keladida. Shuncha aytmoqchi bo'lganim, ko'p narsadan kechib faqat trenirovka menda ko'pchilik guvohi bo'ladi, yakshanba kunda ham besababdan besabab qolmagan.